Doktor, yaxshimisiz, omonmisiz? Qaraysiz, Salomatmisiz? Farmon aka. Ha, haligi man o'sha sizga aytgan odam, ho, ana turibdi-yu. Ana shuni olib keldim. Ha, Tom ketgan. Yo'q. Gaplari ham poydar, poyda, gaplari ham Pointer, poyma-poy. sointer. Ha, gaplari ham pointer, sointer. Man sog'man deydimi? Man jin emasman deydi. Oho. Ha, man umraga borishim kerak deydi. Aniq sizni kasalisiz. Aniq sizni kasalisiz. Endi bitta narsa, shuni bir 2 hafta yaxshilab davolashingiz kerak, doktor. Qo'liga chemodan olgan, umraga boraman deb. Bemorni ichi qotadimi? Ya, qiziq ekansiz, doktor. Ya, men uni ketini poylayvermayman, ha? Lekin aniq puli bor. Ukol dorini ayamang. Yetadi puli. Shu 2 haftada davolab chiqarish kerakda shuni. Bo'ldi. Farmon aka, bo'lmasam